Inson borki orzu qilib yashaydi. Yaxshi niyatlar bilan maqsadlari sari intiladi. Albatta, oilasi, mahallasi, yurti tinch, obod, ro'zg'ori but bo'lsa, hayotdan rozi bo'lib yashashning ma'nosi shu aslida. Bugun Uchtepa tumani ahli haqida gap ketganda, ana shu fikrlarni nisbat qilsak xato bo'lmaydi. E'tiborlisi, qisqa vaqtlarda odamlarning ko'z o'ngida orzular, rejalar real voqelikka aylanyapti. Uylari eskirib, mahallasidan or qilib boshqa joylarga ko'chib ketishni maqsad qilgan qo'ni-qo'shnilar bugun o'z niyatlaridan qaytdilar. Eng muhimi, berilgan va'dalar hayotda, amalda o'z isbotini topmoqda. Buni mahalla ahli ham qalb qo'ri bilan e'tirof etyapti. Prezidentimiz poytaxtimizda amalga oshirilayotgan shu kabi ezgu tashabbuslar bilan tanishar ekan, odamlarning turmush sharoiti, ularni maqbul sharoitlarda yashashlari uchun qilingan ishlar bilan tanishishni maqsad qildi va Uchtepa tumanidagi Tepaqo'rg'on mahallasini borib ko'rdi. Prezidentimiz mahalla hududiga kirib borar ekan, dastlab mahalla fuqarolar yig'ini raisi, profilaktika inspektori bilan suhbatlashdi. Bugun mahallabay ishlash tizimi, bunda mahalla mutasaddilarining o'rni, hududlarda jinoyatchilikni oldini olishda nimalarga ko'proq e'tibor qaratish zarurligi haqida fikr bildirdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari mahallada yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Aytishuvrlikki, bolalar maydonchalaridagi ertamiz egalarining sho'x-shodon kulgilari har qanday kishi qalbini quvontiradi. Prezidentimiz ana shu jihatga ham e'tibor berdi. Tepaqo'rg'on mahallasida yoshlar va ayollar daftarida ro'yxatda turgan fuqarolar kam emas. Aynan shu kabi oilalarni moddiy ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash maqsadida hududda yana bir tashabbusga qo'l urildi. Davlatimiz rahbari mazkur korxonada bo'lib, bu yerdagi ishlab chiqarish jarayonlari bilan qiziqdi. Shu kabi korxonalarni mahallalar hududlarida ko'paytirish yuzasidan fikrlarini ilgari surdi. Ishchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Toshkent shahar tumanlari hokimlariga yuzlanar ekan, prezident bugun hududlarni yanada rivojlantirish uchun nimalarni amalga oshirishimiz kerak deya savol berdi va tumanlarning o'sish nuqtalarini aniqlab ning zarur mexanizmlarini belgilab berdi. Samimiy suhbat ommaviy axborot vositalari vakillari bilan ham davom etdi. Bugun bo'layotgan o'zgarishlar, erishilgan natijalar, mavjud muammolar haqida jurnalistlarning fikrlari bilan qiziqdi. Prezidentimiz mahallalarga tashrif buyurar ekan, har doim odamlarning dardu tashvishlari, o'y-fikrlari, orzu-maqsadlarini bilishga intiladi. Bu safar ham davlat rahbari mahalla ahli bilan samimiy suhbat qildi. Albatta, ko'p ishlar qilinyapti, biroq bu o'zgarishlarni odamlar qanchalik o'z hayotida his qilyapti? Ana shunday masalalar muloqotning bosh mavzusi bo'ldi. Murakkab davrda yashayapmiz deyildi suhbatda. Bugun odamlarning yaxshi yashash uchun bor imkoniyatlar ishga solinyapti. Mahallabay ishlash tizimini yanada rivojlantirish bo'yicha tizimli ishlar, choralar ko'rilyapti. Bunda har bir mutasaddi rahbarning shaxsiy mas'uliyatini oshirish zarurligi ta'kidlandi. O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti tomonidan yaqinda mahalla hududida ajoyib tashabbusga qo'l urildi. Ya'ni bu yerda xorijiy tillarni o'qitishga mo'ljallangan o'quv markazi tashkil etildi. E'tiborli tomoni, bu yerda aynan yoshlar daftarida ro'yxatda turgan yigit-qizlar bepul ta'lim olishadi. Prezidentimiz bu yerga tashrif buyurib, amalga oshirilgan ishlar bilan yaqindan tanishdi va o'z fikrlarini bildirdi. Mash mahallada 30 yil istiqomat qilgan bo'lsam, bunaqa o'zgarishlarni biz xayolan ham tasavvur qila olmaganmiz. Yo'llarimiz juda ham yomon ahvolda edi. Oddiy bolalar maydonchasini yillab kutganmiz. Mana mash 4 yillik ichida bo'layotgan o'zgarishlarni biz tasavvur ham qila olmaymiz. Mana bugun bu yerda yashab turib, uje bir haftaning ichida shaharga chiqsak, bu deb o'zgarishlarni ko'r, biz shaharni tanib olmay qolamiz. Mana hurmatli prezidentimiz bizga shunaqa yangi bir chiroyli mahallani qilib berdikki, shunaqa chiroyli bo'ldi. Buni hamma mahallamiz nomidan tashakkur bildiraman. Ming rahmat. Nimalar men tasavvur qilib bera olmayman sizga. Xayolanib keltira olmaganmiz mahallamiz shunaqa obod bo'lishini. Shunaqa chiroyli bo'ldi mahallamiz. Juda ham chiroyli bo'ldi. Ko'p emas, 3 yil, 4 yil yarim o'rni oling. O'sha paytdan hozir kuni juda soshtir bo'lmaydi. Mamlada ham o't bosgan, chakalar zor, bir bolalarimizni bir dam oladigan joy imkonlari yo'q edi. Mana prezidentimizning mana shunday mahallaga bergan e'tiborlari, mahallaboy degan tizimlarini, sektorlarni tashkil qilinishi mahallani mana shunday ko'rkam joyga olib keldi. Hozir buni qarab turing. Bolalarimiz kechki payt chiqib bemalol mazza qilib dam olishyapti. Maktabdan keladi, shu yerda xolisa sport o'ynaydi, xolisa o'tirib dam oladi, skameyada o'tirib suhbatlashadi, kitob o'qiydi, o'zaro bir bilan muloqot qilishadi. Bu bolalarni rivojlanishiga, fikrini yana bemalol aniqlab bera olishiga imkon yaratib beradi. Chunki o'zaro muloqot bu insonni o'zidagi fikrini bildirishga anaqa zamin yaratadi. 21 yildan beri mahallada raislik qilaman. Lekin shu yillar mobaynida mahallalarga bunaqa e'tiborni, bunaqa go'zalliklarni ko'rmaganman. Desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki mana o'zimiz shohidi bo'lib turibmiz. Qarang, mahallalarga keyingi paytda berilayotgan e'tiborliklarni. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi barpo etildi. Ayniqsa muhtaram prezidentimizni
biz mahalla oqsoqollariga maxallabay tizimini yaratib berishlari juda chiroyli holat bo'ldi-di. Ayniqsa mahallalarga vazirliklarni biriktirib berganlari. Undan tashqari har bir mahallaga bittadan bank xodimlarini biriktirilganligi ishimizni juda samarasini oshirib yubordi-di. Oldinlari masalan bankka borib bir kredit olaman siz bank bahona qilardi-di. Mana hozir mahallada shunaqa maxallabay tizimi ishlangandan keyin mahalladagi bank xodimlari xonadonma-xonadon har bir kerak bo'lsa fuqaro bilan gaplashib, ularga kredit tomonidan yordam berishyapti. Fuqaro faqat ariza yozyapti, qolgan barcha ishlarni o'sha bank xodimlari qilyapti. Maxallabay tizimi shunaqangi bir chiroyli narsa bo'ldi. Unda mana boshda temir daftarga kiritildi, ayollar daftariga kiritildi, yoshlar daftari. Mana bizning mahallada 6 ta fuqaroyimiz kredit olib ishni boshlab yuborishdi. Natijada 35 ta o'sha temir daftardagi, ayollar daftardagi, yoshlar daftardagi ishsiz yurganlar ish bilan ta'minlandi. Endi hozir mana Tepaqo'rg'on mahallasida turibmiz. Qarang, ko'rib ko'zingiz quvonadi. Yaqinda 10 kun oldin muhtaram yurtboshimiz Yashnobod tumanida Parvoz mahallasida aytdilarki, har bir mahallaga 2 milliarddan ajrataman dedilar. Oradan 10 kundan keyin mana qarang, Tepaqo'rg'on mahallasini oldin bu yerga kelib biz qo'rqardik. Bu yerda kechalari yurishga qo'rqardi odam. Na chiroq bo'lardi, na yo'lakchalar bor edi. Mana hozir qarang, hamma tomondan rivojlangan, hamma shart-sharoitlari mavjud bir go'zal maskanga aylandi.